Diqqat, dahshat xabar. O'zbekistonda farzand o'z onasini o'ldirdi. Oqibatda 17 yilga ozodlikdan mahrum qilindi. Tungi soat 2 larda oshxona pichog'i bilan uning 3-4 joyiga og'ir tan jarohati yetkazadi. Shunday o'rinda chiqib ketgan. Ona o'z farzandini 9 oy qornida ko'tarib, voyaga yetkazib, uylantirib, uyli joyli qilsa-yu, lekin ba'zi bir iflos farzandda o'zini onasini o'ldirsa. Hayotda eshitganmiz. O'z onasi boshqa bir erkak bilan ishqiy munosabatda bo'lgani uchun farzandlar bunga chidolmasdan o'ldirganini eshitganmiz. Lekin otagina meros talashib o'zini onasini o'ldirganligini birinchi marta eshityapmiz. Bu voqea Surxondaryoda sodir bo'lgan. Video davomida batafsil hammasini o'zingiz ko'rib guvoh bo'lishingiz mumkin. Aziz vatandoshlar, videoga like bosing hamda videoni ko'rgandan keyin o'zingizni fikringizni kommentariyda yozib qoldirishni unutmang. Men bu narsani birinchi marta ko'rganimda ozgincha bo'lsa ham ko'nglim ranjidi. Nimagaki onani o'ldirish bu chidab bo'lmas jinoyat. Buning uchun 17 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Dero tumanida ko'z ko'rib, quloq eshitmagan qotillik sodir etildi. Ya'ni o'g'il o'z onasini vahshiylarcha o'ldirgan. Mudhish voqea o'tgan yil noyabr oyi oxirlarida sodir bo'lgan. Tumanning 5-son Zahiriddin Muhammad Bobur nomli mahallasida yashovchi 1966-yilda tug'ilgan ayol o'z uyida shafqatsizlarcha o'ldirib ketiladi. Sement savdosi bilan shug'ullanuvchi onaning bevaqt vafoti turli shov-shuv va ko'plab mishmishlarni keltirib chiqardi. Buni har kim o'z bilganicha talqin qildi. Xo'sh, aslida xunrizlikka kim va nima sabab bo'lgan? Bir o'g'il va bir qizning onasi ko'plab mol-mulk sohibasi bo'lgan. Qo'sha-qo'sha uy-joy va avtomashinalar egasiga aylangandi u. Aniqlanishicha, meros masalasida o'g'li bilan bir necha marta nizo kelib chiqqan ekan. Aslida bu mashmasha 2023-yilning sentyabr oyida boshlangan. O'shanda ona qizini turmushga uzatadi va kuyovga boyligining bir qismini hadya qilishga va'da qilgan. Kuyovimga topganimda 40% shuniki. Yana odam bitta do'q toshkandan bitta do'q. Buni eshitgan o'g'il esa butkul talvasaga tushgan. O'tgan yilning 29-noyabri ayolning erkak qudasi olamdan o'tadi. Shum xabarni eshitgan ona zudlik bilan yetib borgan. Xonadon egalariga ta'ziya bildiradi. Qiziga ertaga kelishini aytib xayrlashadi. Afsuski, qaytib kelish nasib qilmaydi. Qiz va onaning so'nggi ko'rishuvi ham shu bo'lgan. Uyga qaytayotganda o'g'li bilan yana mol-mulk masalasida tortishuv boshlanadi. Nobakor farzand kuyov va singlisi uchun uy ham, mashina ham bermaslikni talab qiladi onasidan. Kelishmovchilik uyda ham davom etadi. Masala yechimini ertaga qoldirishni so'raydi. Qabih niyatli notavon farzand boyliklarga ega chiqish maqsadida volidasining joniga qasd qilishga kirishadi. Tungi soat 2 larda oshxona pichog'i bilan uning 3-4 joyiga og'ir tan jarohati yetkazadi. Shunday o'rinda chiqib ketgan. Qo'shni xonaga o'tayotganda ingragan ovozni eshitib, tag'in ortga qaytadi. Jon talvasasidagi ayolning bo'yin sohasiga yana bir necha marta pichoq sanchilgan. Shunday qilib 58 yoshli ona o'z o'g'li tomonidan vahshiylarcha o'ldiriladi. Pichog'imni oldimda mana shu shotka bilan yudim. Qo'li qonga botgan kimsa jinoyat izlarini imkon qadar yo'qotadi. Hech narsa ko'rmagandek turmush o'rtog'i va 2 farzandi yotgan xonaga yo'l oladi. Ertalab esa tez tibbiy yordam va huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga qo'ng'iroq qilib, kimdir onasini pichoqlab ketganini aytadi. Mazkur jinoyat ishi jinoyat ishlari bo'yicha Qumqo'rg'on tuman sudi tomonidan ko'rib chiqildi. Qotil o'g'il qonun oldida javob beradigan bo'ldi. Sudga raislik qiluvchi Begzod Tagayevning ta'kidlashicha, dastlabki surishtiruv va tergov davomida u barcha ayblarni inkor qilgan. Bir necha marta ko'rsatmalarni o'zgartirgan, olib borilgan tezkor qidiruv harakatlari natijasida haqiqatga to'g'ri emasligi holat aniqlangandan keyin Amanqulov o'zining aybiga iqrorli bildirgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Qumqo'rg'on tuman sudi hukmi bilan qotil farzand umrining 18 yilini panjara ortida o'tkazadigan bo'ldi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismining V I bandlarida nazarda tutilgan jinoyatdan sodir etganlikda aybdor deb topilsin. Unga 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin.